Muvaffaqiyat avvalo harakatdan boshlanadi. Yirik loyihalar nafaqat katta sarmoya, balki insondan qat'iy iroda ham talab etadi. Shiddat va yangilanish. Ayni omillar bugungi O'zbekistondagi islohotlarga hamohang. Mamlakatimizning har bir hududida ko'plab qurilish, bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Jarayonlar hamyurtlarimizning qalbi va ongidagi o'zgarishlar bilan chambarchas bog'lanib ketmoqda. Tashkent City elning tiliga tushgan, dunyo ham jamiyatining diqqatidagi ulkan loyiha. Muxbirlarimiz yaqindagina ochilgan mazkur ishbilarmonlik markazida bo'lib, lavha tayyorlashdi. Kutilgan sana, natijalar kutilganichami? Toshkent City'ning mahobatli inshootiga qarar ekansiz, bu savolga bir ovozdan hadya javob bergingiz keladi. Toshkent City xalqaro biznes markazining ilk obyektlari Kongress Hall va Hilton mehmonxonasi qurib bitkazildi. Ko'pchilikni oylar davomida qiziqtirgan va e'tiborini tortgan mega loyiha dastlabki natijalarini ko'rsatmoqda. Zero buni odamlarni kelayotgan minglab oqimidan ham anglashimiz mumkin. Nafaqat xorijlik mehmonlar, bundan tashqari mahalliy aholimiz uchun ham yaxshi dam olish maskaniga aylangan. To'g'ri aytasiz, mehribonim, haqiqatan ham ushbu maskanda fuqarolarimizga barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Xo'sh, ularning fikrlari qanday? Keling, ular fikrlari bilan ham bir o'rtoqlashsak, menimcha nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Qani ketdik. Marhamat. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qalay? Yoqyapti mana shu Toshkent City? Ha, yoqyapti. Hozir mana yurtimizda har xil o'zgarishlar bo'lmoqda. Fuqarolar kelib bu yerda hordiq olmoqda. Kayfiyati hammani a'lo. Bizani ham mahallamizda bizani shunaqa bo'lsa hamma joyda vabshe zo'r bo'lardi. Tungi sayohat, ha? Toshkentning go'zalligi, Hilton mehmonxonasi mana chet eldagidek, xuddi o'zimni chet elga chiqib qolgandek his qilyapman. Juda zamonaviy. Toshkent City'ga sport ustalarimiz ham, sportchilarimiz ham tashrif buyurishgan. Kel ularning fikri bilan ham qiziqsak. Assalomu alaykum. Qayerdan tashrif buyurdinglar? Qoraqalpog'istondan. Qoraqalpog'istonmi? Ushbu yer yoqmayaptimi sizlarga? Qanday ko'lami bilan, qanday sizlarga motivatsiya beryapti? Bizlar Qoraqalpog'iston Respublikasidan keldik. Bu yer juda chiroyli ekan, bizga unadi. Alanog'a chiqdik. O'zbekiston kelajagi buyuk davlat. Abror, esingizdami, bundan bir necha oy avval mana shu mehmonxonaning 21-chi qavatidan tomoshabinlarga lavha uzatgan edik. Darhaqiqat, mehribon, haqiqatan ham ushbu jarayonlar mening esimda. O'sha yerda mazkur Hilton mehmonxonasining 21-chi qavatidan tomoshabinlarimiz bilan to'g'ridan-to'g'ri efir orqali ulangan edik va shu yerda biz ularga va'da bergan edikki, mazkur inshoot bitkazilgandan so'ng ham sizlarning e'tiboringizga mazkur inshootning ko'rinishini bevosita taqdim qilamiz degan va biz bugun ushbu va'damizning ustidan chiqmoqdamiz. Abror, Hilton mehmonxonasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Ushbu mehmonxona nafaqat markazga, balki butun poytaxtimizga ko'rk bag'ishlamoqda. 21 qavatdan iborat mehmonxonada 258 ta nomer mavjud. Uning 8 tasi davlat rahbarlari uchun mo'ljallangan. Pardozlash ishlarida issiq ranglardan keng foydalanilgan, bu esa insonga o'zgacha bir kayfiyat bag'ishlaydi. Barcha mehmonxonalarda bo'lgani kabi Hilton mehmonxonasida ham restoranlar, salonlar hamda bir qator ko'ngilochar majmualar barpo etilgan. Xizmat turi ko'p, sifat esa yuqori darajada. Kongress Hall'ning umumiy
майдони 3000 квадрат метр бўлиб, у ерда олий даражадаги музокаралар ва бундан ташқари халқаро анжумалар ўтказиш учун барча шароитлар яратилган. Бундан ташқари унинг биринчи этажида 3500 иштирокчига мўльжаланган конференциялар зали ҳам мавжуд. Zaruratga qarab u 2 yoki 4 ga bo'linishi ham mumkin. Xalqaro sammitlar, ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazish uchun xonalar, kichik konsert zallari, dam olish joylari ham mehmonlarga keng qulayliklar yaratadi. 2-chi qavatda esa qo'shimcha zallar ham bor. Mehribon Muhsinova, Abrorbek Ma'rifjonov, Rahmatulloh Qudratov, Yangi davr uchun maxsus.